Assalomu alaykum, Aloqa nuqta o'z YouTube kanal muxlislari. Yana men Anvar Boqiyev. Bugungi videomiz Kitob tumani tog'lariga borganmizlar. Otlar, qo'ylar, har xil videolar taqlashga harakat qilganmizlar. Birinchi videomizga ham e'tibor qilgan bo'lsanglar, Bobur akani otlarini video tushirgani boryapmiz. Hozir mana ko'rib turganlaringiz bu Kitob tumani yo'llari. Hozir Mirakkidan pastga qarab tushib boryapmiz, Kitob sentriga qarab. Ochamayli pavoroti bor, ochamayli degan joyi bor kitobga. Mana shu ochamayli pavorotidan kitobni Narimon degan joy va Palandara degan joylardan o'tamiz. Kitob tumanidagi ochamayli pavorotidan to Palandarani sentriga doir, ya'ni Palandarani markaziga doir. Bugun yo'lni hozir videoga tushirib, ko'rsatib borishga harakat qildik. Kimgadir bu videomiz uncha qiziq bo'lmasligi mumkin. Bu yo'lni tushiryapsan, yo'lni nima qizig'i bor bizaga deyishi mumkin. Lekin bu yo'llar ko'pgina odamni hayotini bir qismiga aylangan, shirin xotiralarini esiga tushiradigan yo'llar. Bu YouTube ga olib chiqib, mana shu yo'llarni tarixga muhrlash, ya'ni qachondir bu yo'llarni ko'rib, mana shu yo'llardan o'tgan, mana shu yo'llar bilan bog'liq bo'lgan shirin xotiralarini kimgadir esiga tushirishdi. Asosiy maqsadlarimizdan bittasi bo'lib qoladi va mana shu yo'llarni ko'rib bizga qanchalik agar rahmat aytib qolishi, bizga mana shu tushirgan videomiz foydali bo'lishini xohlab qolgan bo'lardik. Video ko'rishda davom etamiz. Hozir esa ochamayli pavorotidan to Palandaraga doir bo'lgan joyda qo'ldan kelgancha sizlarga video qilib ko'rsatib, o'zimiz bilgancha tushuntiruvchiga harakat qilamiz. Sizlar like bosib qo'llab-quvvatlab turishsangiz bo'ldi. Keyingi qismlarini yana chiqarib boraveramiz. Videodan uzoqlashmaysizlar. Video faqat yo'llar iborat. To'g'ri tushunasizlar degan umidgaman. Kimgadir balkim qiziq bo'lishi mumkin. Mana Panji qishlog'iga yetib keldik. Mana Panjidan o'tib boryapmiz. Panjiliklar ko'rayotgan bo'lsa, like'lar daymaysizlar endi. Chapga ketsa, organizatsiya ketadi. Mana shundan chapga ketsa, organizatsiya ketadi. Mana Palandar. Bag'i Palandarga qarab. Mana yo'llar to'liq, aka yo'llar. Mana odamlar ishonadi, ishonmaydi. Ha, mana shundan ko'rinyapti yonda. Hop. Ichkiga Palandarga qarab ketyapmiz. Narimonga doir necha kilometr hozir? Taxminan 20 kilometrdan oshiq, ha? O'sha ochamayli pavorotdan burilgan joyda, ana. Kollejga tushlayotgan bo'lardi. Mana kollej bor ekan. Palandarangi maktab ekan bu. 91-chi maktab ekan. Lek bo'lsa ballaga aytdi. Palandarga tushdik-a endi. Qarabuloqqa. Al Qarabuloq. Yo'llar yaxshi ekan lekin. Narimonga jazba. Narimonga to'g'ri aspalan xuddi shunday.
magazinni olayapti. Mana Qarabuloqni magazinlari. Qarabuloqliklar like bosib qo'yasizlar endi. Bular Damas qatnaydimi, avtobus qatnaydimi? Hammasi bo'ladi. Bular Damas qatnaydi, avtobus ham. Bular hammasi bor. Avtobus ham bor, qolgan bo'lmaydi o'ta aka. Asosan chorvachilikdan bularda keyin. Dehqonchilik. Dehqonchilik ham. Dehqonchilik chorvachilikda daromad. Bog' qanday bularga? Bog' bor bularga? Uzumzor bor. Uzumzor bor ekan bularda ham. Bula anor ekmaydi-a bula. Anor atmaydi. Vargan zaliklar ekan anor. Ko'tarilik balandaraga qarab. Qalaqangi bor, hamsha mana. Endi balandaraga qarab ko'tarilyapmiz. Bulib qolgan Damas'dan ham, Damas yangi ishdan ham bulib qo'ygan Nexia zo'r tabar. Va botir Damas haydayman. Balandaraliklar uchastka beryapti. Mana balandara. Mana balandara darasi bu. Bularga ham asosan dehqonchilik, chorvachilikdan daromad. Qalandaraga ham qishloqlar ko'pda. Qalandara katta. Qalandara katta. Qalandara katta bo'lganmini, eng katta qishloq mana shu yerda chipsaki. Nasi? Nishlar.
Nerga anu bitta bo'lay bo'lay. Nomi. Nima qishloqlari bu? Yangi qishloq, qishloq. Ovlod, ovlod, o'tgana. Ko'ktosh, mo'r. Qishloqlari ko'paga. Qalandara avtobus. Qalandara avtobus ham bor bular. Kitob sentriga qatnaydi bu avtobus. Kitob tuman sentriga qatnaydi. Sen tirasan, o'qichasan mana. Aniqlab video olmay qo'ydim.